Qilib olib chiq birinchi bo'l chavandoz. Chop chop ol chavandoz, otingda chop chavandoz. Muxlislaring oldida zotingni ol chavandoz. Yiqilmay turib, haq g'alaba qozonamiz. Alloh! Toshtemir aka uchquri ajdari ham bor bo'lsin. Alish Zafar Shampalvon omad sizga yor bo'lsin. Omad sizga yor bo'lsin. Ortingizdan ergashib hamdam yo'lchi baxlar, Ma'rufxonning otida zotning zo'rini olsin. Zotning zo'rini olsin. Ko'pkarining avjida Mannon palvon keldida, bu gal qizil tuyani Jamol palvon oldida. Ko'pkarining avjida Abish palvon keldida, bu gal zotning zo'rini Nur palvon oldida. Chop chapa chavandoz, davrada chop chavandoz, yakka qilib olib chiq birinchi bo'l chavandoz. Chop chapa chavandoz, otingda chop chavandoz, muxlislaring oldida zotingni ol chavandoz. Obid Rahmonboylarning tulporlari kelibdi, Husomiddin raisning oti g'olib bo'libdi. Qizigandan qizibdi bugun yana ko'pkari, marra sari yugurar Ali raisning kiyigi. Navbat bilan olaversin palvonlar ham zotini, Qamar rais olib kirar raykom degan otini. Navbat bilan olaversin palvonlar ham zotini, Rahimboy boshlab kirdi snayper degan otini. Chop chapa qol chavandoz, davrada chop chavandoz, yakka qilib olib chiq birinchi bo'l chavandoz. Chop chapa qol chavandoz, otingda chop chavandoz, muxlislaring oldida zotingni ol chavandoz. To'ylar qilsin palvonlar, to'ylariga boraylik, to'ylar muborak deya to'yonalar qilaylik. Oybek kuylar ko'pkarini, palvonlarni, otlarni, to'y egasi aytaversin katta-katta zotlarni. Katta-katta zotlarni. Oybek baxshi kuylasin bayramlarda, to'ylarda, muxlislar olqishlasin sho'xidan kuylaganda. Oybek baxshi kuylasin bayramlarda, to'ylarda, muxlislar olqishlasin zo'ridan kuylaganda. Zo'ridan kuylaganda. Chop chapa qol chavandoz, davrada chop chavandoz, yakka qilib olib chiq birinchi bo'l chavandoz. Chop chapa qol chavandoz, otingda chop chavandoz, muxlislaring oldida zotingni ol chavandoz. Muxlislaring oldida zotingni ol chavandoz. To'yagalardan Hikmatullo, keling. 500 ming so'm olasiz, somonga aydang, polvon. Somon nim yo'q qilib oldik, qopga aydang. Nalavoy marramizga. Mana shu yerda tursin kassir, bizga qarab beraveradi. Kassir kelsin, puli bilan kelaversin shu yerda. Ana 300 ming so'm olasiz. Nalavoy marramizga qarab polvonlar harakat qilinglar. Yuqoriga Nalavoy marramizga qani polvonlar. Ahmet! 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 Zo'rda mana shu yo'q mashina. Son Nalavoy marramizga tashladi. Samarqand Urgutdan Ahmad fermerda mashhur nomus ko'ki bilan 300 ming so'm solimga Bekzod polvon. Bekzod polvon tashladi Nalavoy marramizga. Qanot vozi polvonlar, yaqin kelasizlar chatog'imizga. Yaqin kelasizlar. Siz qayerda? Yaqinroq keling. Sobir aka, qayerdasiz? Yaqinroq kelinglar. Yurtdoshlar, hurmatli otvozlar, hurmatli polvonlar, uloq ko'pkari ishqibozlari. Mana bugun aziz do'stlar, mart oyining 13-sanasida Navro'zi olam yurtimizga tobora yaqinlashayotgan bir paytda G'alirol tumanining Navro'z qishlog'ida o'ngan o'sga Piri Badavlat oila sohiblari Karamanovlar oilasida Xolmurod otamizning farzandlari to'yiga xush kelibsizlar. Bugun ertalabdan elimizga aziz do'stlar mana katta osh berildi. Ko'pkari berish maqsadida Xolmurod otamizning farzandlari Hamillajon, Hamidullajon, Rahmatulloh, Hikmatulloh ukalarimiz mana bugun yaxshi niyat bilan dasturxon yozib elga ko'pkari berish maqsadida mana shu maydonga barchamizni taklif qildi. Bu qishloqda anchadan beri mana ko'pkari bo'lmay ketgan ekan. Bugun tarixni yangilayotgan yigitlarga ming marta rahmat. Bugungi ko'pkarimizning sababchisi aziz do'stlar Habillajonning farzandi Isfandiyorjon, Jaloljon, Hamidullohning farzandi Temirbek bilan Toyirjon, Rahmatullohning farzandi Sardorjon, Hikmatullohning farzandi Maqsudjonlarning sunnat va xatna to'ylari bilan mana shunday bir ko'pkari tashkillashtirgan. Kelinglar, aziz do'stlar, ko'pkari qilishdan maqsad shu yoshlarga duo olish, bir duo qilaylik to'y egalarini. Mana Eshon bovom she'rlar. Qani iloho amin. Bugun mana shu to'y bolalarimiz o'nib o'sib shu yurtga, elga xizmat qiladigan bir ulug' insonlar bo'lsin, toki bu g'alalar elda qancha ulug' insonlar chiqqan, shular insonlar qatorida bo'lsin, o'nib o'sib yurt nafriga hissa qo'shadigan ulug' insonlar qatoriga bo'lishini Allohdan so'rab qolamiz. Amin. Allohu akbar. Aziz do'stlar, bugun to'y niyat qilgan menga Hamid ukam niyat qilib, aka, men Hakim akamni to'yida havas qilganman. Bugungi to'yimiz mana shunday loto o'yin bo'ladi. Pastga ham, yuqoriga ham birdan chopasiz. Aytib o'tishim kerak, mana Eshonbog'im guvohligida biz sanadik, aziz do'stlar. Mana shu bu to'qqizlarimizdan, ikkita to'qqizimiz va to'qqizimizdan tashqari, birinchi martadan tashqari oltita tuyamiz, 12 ta toyimiz, 12 ta tonamiz, 22 ta gilamimiz, aziz do'stlar, mana shunda lotoni ichida joylashgan. Undan tashqari birinchi marramiz bor. Yana o'rtalikda bitta to'qqizimiz bor, oxirida to'qqizimiz bor, uni ochiq chopamiz. Ochiq chopamiz. Qolgani hammasi bo'lsa, Alloh shohid, 50 ta loto turibdi. Pastga ham, yuqoriga ham birday chopasiz. Birday kelib solimni olasiz. Xohlasangiz tuyani oling, xohlasangiz gilamni oling, bu Allohdan hammasi. Shuning uchun to'y egasi havas qilgan ekan Hakim akam to'yga. Kelinglar, bu to'yni uyushqoqlik bilan sog' salomat o'ynab kulib o'tkazaylik bugungi to'yimizga, aziz do'stlar. Mana Mamadali akamiz, Sobir akalarimiz davomiylik qiladi. Xudo xohlasa, inshaalloh halol, pokiza, bir yaxshi tarixda qoladigan to'ylardan biri qoladi degan umiddamiz. Yaxshi duolar bilan uchun, aziz do'stlar, shu yerda ota oqsoqollardan mana Eshon bobomiz Shedara, Eshon bobomiz yaxshi duosi bilan ko'pkarimizni boshlayveramiz. Marhamat, Eshon bobo. Mansurxon Eshon bobomiz, marhamat, Eshon bobo. Rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, aziz mehmonlar. Avvalo mana shu elimizga Karamanovlar to'yiga xush kelibsizlar deymiz, azizlar. Azizlar, bu yerda qancha katta to'ylar o'tgan. Jumonboy bobomiz mana shu yerlarda yashab katta yerga uloq bergan, azizlar. Mana bugun Karamanovlar sizni bizni chaqirib shunaqangi nevaralarga to'y qilib uloq beryapti, azizlar. Bu Karamanovlar sulolasi o'ngan o'sgan katta sulola, azizlar. Karaman bobomiz o'zining halol mehnati bilan el xalq orasida hurmat, izzat topgan oqsoqollardan biri. Azizlar, Xolmurod akamiz ham ko'p yillar xo'jalikda agronom bo'lib elga, xalqqa xizmat qilgan inson. Joylari jannatdan, oxirati obod bo'lsin o'tganlarimizning. Iloyim mana shu ukalarimizni to'ylari yaxshi o'tsin, azizlar. Hammangizni bilan kirib kelayotgan Navro'z bilan, bahor ayyomi bilan tabriklaymiz, azizlar. Yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo bo'lib, yurtboshimiz omon bo'lsin, azizlar. Mana shu bugungi to'yimiz chiroyli o'tsin. Hammamiz xonadonimiz to'yxona, murodxona bo'lsin. Nevaralarimiz katta yigitlar bo'lsin. Bobolariga, tog'alariga o'xshagan elga dasturxon yozib, mehmon kutadigan ajoyib insonlar bo'lsin. Azizlar, aziz polvonlar, mana shu bugungi to'yimizni nihoyatda chiroyli va halol chopaylik. G'irromlik qilmaylik, azizlar. Tushmagan uloqqa kelib bu yerda janjal qilmang, uyat bo'ladi. Mana shu aylanib tortmang. Tortgan polvonlarni urmang. Tortgan polvonlarga ham sovrinlar bor, azizlar. Yaxshi halol chopaylik. Mana shu bugun tomosha qilayotgan aziz mehmonlarimiz yaxshi tomosha qilib ketsin. Yana bir karra hammangizga to'y tomosha bilan tabriklaymiz. Ilohi amin, duo qilaylik, azizlar. Mana shu nevaralarimiz sog' omon bo'lsin, katta yigitlar bo'lsin. Sog' salomat o'ynab kulib, yiqilmay, surinmay chopib ketingiz. Allohu akbar. Rahmat. Rahmat. O'ktam aka, keling. Qonun qoidalar bilan bir tanishtirib o'tasiz. Shertoy polvon ham, siz ham keling, menga bir yaxshi niyatlar aytib keting. Shertoy ham, Shertoy polvon shu yerda bo'lsa, siz ham keling. Assalomu alaykum, polvonlar, otbozlar. Mana qishlog'imizda katta to'y ekan. Karamanovlar to'y beryapti bolalariga. Hammangiz qonun qoidani tushunasizlar. Endi og'aylar takadan tortsa taka mo'ngradi deb hamma hayron bo'ladi. Lekin u odam bo'ladi. Shuning uchun halol chavay, og'aylar. Mening otimdan tortding, mening otimning polvonimdan tortding degan gap bo'lmas. Hamma qonun qoidani biladi. Tushmadimi? Tushmadi. Судья закон. Rahmat. Assalomu alaykum, uzoq yaqindan kelgan mehmonlar, mezbonlar. Mana bugun Navro'z qishlog'ida katta to'y. Mana shu to'yni sog' salomat o'tkazish sizni bizga bog'liq. Mana shu ikkita bakovul halol desa halol, harom desa harom. O'rab, chalbir qilib ayirib o'tirmang. To'yimiz yaxshi o'tsin. Amin. Alloh. Endi birinchi marralarda ochiq aytaman. Orada to'qqizimiz ochiq bo'ladi, ikkita to'qqizimiz, qolgani hammasi latoda ketadi, aziz do'stlar. Qani, takani olib borib marraga tashlaysiz, keyin men sonimni e'lon qilamiz. Boshlandi. Keling, keling, katta. Mana 200 ming so'm qaydasiz, 1,5 million so'm bilan boshladik. Qani polvonlar. Birinchi marramiz, o'rtada bir to'qqizimiz, oxirimiz ochiq bo'ladi, qolgani hammasi mana lato. Qani. Borish tona 200 ming so'm, qaytish 1,5 million so'm. Qani ko'plarimiz boshlandi. Qani polvonlar, harakatdamiz. Birinchi marramiz, borish tona 200 ming so'm, qaytish 1,5 million so'm. Million so'm, qani ochiq payt topqa. Qani mahkam, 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 o'ng qanotdan shiddat bilan kelyapti Bekzod polvon. Bekzod polvon kelyapti yuqori marramizga. Qani mahkam, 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 Bekzod polvon mahkam bo'lasiz. Qani mahkam, mahkam Bekzod polvon oxirigacha. Toy, 1,5 million so'm. 1,5 million so'm Bekzod polvon mahkam, mahkam oxirigacha. Bekzod polvon mahkam oxirigacha. Chiroyli keldi. Omadini bersin. O'zkurma Ahmad Fermerda azizlar, O'zkurni avlodi bilan 1,5 million so'mga Nurvoy marramizga tashlagan polvonimiz. Jizzax Ingliz Oybek hoji akamiz o'g'li Bekzod polvon 1,5 million so'mga tashladi. Pastki marramiz Akbar polvon, Solimli polvon, azizlar mashhur polvonimiz Xo'jaboyev polvon o'g'li. Hasan Fermerda mashhur yerlarni tashladi, ko'tardi. Hasan Fermerda Merlin mavlodi bilan borasiz, qaytasiz, tuya to'y to'la gilam. Qani polvonlar choparlasa o'ylanmasdan. Hammasi shunday mujassam. Borasiz ham tuya olib qolishingiz mumkin. Qaytasiz ham tuya olib qolishingiz mumkin. Borasiz gilam eng kam solimimiz gilam 200. Qani mahkam, mahkam. Ana Gulistonda polvonlarda ketdi. Gulistonda polvonlarda ketdi pastki marramizga. Chegara bor polvonlar chiqmaydi, otbozlarimiz ham chiqmaydi. Abdullajon, Rahmatullajon, Hikmatjonlar ko'pparsining ana ikkinchi marra solimlari lato bilan boshlandi. Akbar polvon Allarol ko'taldan Hasan Fermerni Berlin nomlati bilan tashladi. Ana Allaberdi polvon pastga qarab ketdi. Allarol tozaroqda polvoni. Allaberdi polvondan ketdi pastga qarab taka. Ana mahkam bo'ling, mahkam bo'ling polvon, mahkam bo'ling. Allaberdi polvon. Allaberdi polvon tashladi pastga. Ana harakat qilinglar polvonlar. Urgut Ahmad Fermerni mashhur Oskar nomlati bilan yuqori marramizga Bekzod polvon 1,5 million so'mga tashladi. Pastki marramizga Xo'jamurod polvon, Akbar polvon. Qara ko'tarildi Baxmal Muzbuloq. Joniqul polvon ko'tardi. Samarqand Urgut. Zaynir aka Ahrorovni Tayson nomlati bilan kelyapti. Zayni Shipirni Tayson nomlati bilan. Joniqul polvon Baxmal Muzbuloqni polvonida aka. Qani harakat qiling, harakat qiling. Mahkam bo'ling polvon. Ana Joniqul polvon mahkam bo'lasan, yashil niyatlar orqasida turgan Zayn aka Ahrorovning Taysiri bilan yuqori marramizga Baxmal Zartepaning polvoni. Joniqul polvon kelyapti. Qani Joniqul polvon, oxirigacha halollaysiz. Qani Joni, Joni, oxirigacha halollaysiz. Qani. Hisob, hisob. Ko'pkarimizning aziz do'stlar 3-marrasi davom etadi. Joniqul polvon keldi. Joniqul polvon yuqori marramizga Zartepa. Baxmal Zartepaning polvoni, mashhur polvonimiz. Qani baxtingni ochaymi, taxtingni ochaymi? Ko'raverasan baxt taxtingni. Toy! Toy 200 ming so'm! Omon bo'lsin. Qani Toy, toyni chekini olib ketasiz. 200 ming so'm usti ham bor. Hamma joniqlarimizda 200 ming so'm usti bor. Ustini ham bering 200 ming so'm olasan mana kassir akalarimizdan. Tozorda polvon olib berdi, polvon pastki marramga tashlab keldi. Murodilla akamiz otlar bilan solinlar. Tozorda Sherali akamiz drakon ekan. Qani Tozorda polvon, olib berdi polvon. Olib berdi polvon aziz do'stlar pastki marramga tashlab keldi. Ha, och o'zi. Polvoni nima bo'lsa olaveradi. Nima bo'lsa olaveradi. Gilam 200 ming so'm, omon bo'lsin. Gilam 200 ming, gilam deb chekib boray beraydi. To'da. Gilamga bo'ldi, gilamni chekib bilan olaverasiz. Gilamga mana shu o'zini cheklar, shartdan chiqqan chek bilan olaverasizlar. Shartdan chiqqan chek bilan. Qarang. Chopaverasiz. Aziz do'stlar, to'y qilgan yigitlarning mana bojalari bor, Boburjon degan bojalari. Bir duo so'rayapti, Boburjon degan bir duo qilaylik. Ilohim bojasiga o'xshab, to'y egalariga o'xshab katta to'ylar qilish nasib ro'za aylasin. Duo qilamiz, Boburjonni ham to'ylarga yetsin. Amin. Allohu akbar. Omon bo'lsin. Do'stlikdagi Bobur. Merim omon bo'lsin. Hasan akamiz, Hasan fermer. Mashhur millioner bilan birinchi marramizni pastiga tashladi aziz do'stlar. Mana 200 ming so'mga. 200 ming bilan 3-marra solimlarni e'lon qilyapmiz. 3-marra solimlari. Qani polvonlar, omadingizni bersin. Jamoat tartibiga rioya qilgan holda bugungi o'pkarimiz navbatdan o'tadi. Qani mahkam erkin polvon, mahkam yuqori marramizga shiddat bilan kelyapti. Qani mahkam, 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 mahkam. Bedavoy qassobni qaldirg'och ikkisi bilan mashhur polvonimiz. Husni polvon o'g'li Erkin polvon keldi. Bedavoy qassobni qaldirg'och ikkisi bilan yuqori marramizga, yuqori marramizga. Qani ko'raveramiz nima bo'lsa. Qani. Tuya birinchi tuyamiz. Bedavoy qassobni qaldirg'och ikkisi bilan Erkin polvonga nasib bo'lsa tuya. Tuya 200 ming so'm usti ham bor. Tuya. Omadini bersin, omadini bersin. Birodar ham omad, birodar ham omad. Tuya 200 ming so'm. Bedavoy qassobni qaldirg'och ikkisi bilan birinchi tuyamiz chiqdi. Hali tuyalar ko'p yerda. Tuyalar ko'p. Ulug'bekdan Shukur akamizni Qorako'z nomli oti bilan tashladi. Saidmurod polvon pastki marramizga. Ahom boboyevdan aziz do'stlar, yerda katta ko'kbarsi bor Asliddindan 500 ming so'm keldi. Hozir hammasini ro'yxatini o'qiymiz. Qani Bekzod polvon yana kelyapti. Ana yana kelyapti Bekzod polvon, Akbar polvon pastga, Bekzod yuqoriga. Qani. Ana Akbar polvon Boytor akamizni ko'rmati bilan pastki marradan yuqori marramizga Bekzod kelyapti. Bekzod polvon, hali Boytor akamizni ko'rmati bilan Akbar polvon lato olyapti. Qani. Takan almashtiramiz. Takan almashadi, chopmang. Chopmang, chopmang, takan almashadi. Chopmang. Chopmang, chopmang, chopmang. Gilam 200 ming so'mga pastki marramizga Zomin Boytor akamizni ko'kati bilan Akbar polvon. Akbar polvon tashladi Boytor akamizni mashhur ko'kati bilan. Lato. Gilamda o'sha chekda olaverasiz, qog'ozni beraver. Bekzod polvon, Mashhur polvon. Bir raus. Agar almashtirib qo'ydim. Gilam 200 ming so'm, yomon bo'lsin. Gilam 200 ming so'mga tashladi. Gilam 200 ming so'm, hammasi tiniq. Hammasi toza, mana Eshon bola nazorat turibdi. Baxtingni o'lchaymi, taxtingni o'lchaymi, ko'raverasan. Qog'ozchani olinglar, ladon ichidagi. Ladon ichidagi, ey, ladon. Shu qog'ozcha bilan shuni beraversin, shuni olsin, chalkashmasin. Qolgan jonliqlar chekini beramiz. Jasur o'zi almashtirsa bitta odam. Ey, Jasurga beringlar, o'sha yurtda katta polvonmi Jasur? Beringlar, Jasur o'zi olib borib tashlay. Bering bitta polvon tashlasin, tashlaydigan polvonlar. Hozir o'qiymiz akajon. Hozir hammasini o'qiymiz. Xo'p. Xo'p. Tushdimi? Hali choparlar 5-martaga. Lado choparlar. Hali Siyo toy tona. Gilam 200 ming so'mga chopaverasiz polvonlar. Taki yerda bo'lsa chopaverasiz. Borishim, qaytishim, gilam toy tana tuya. Hali polvon harakat qilaverasizlar. Pastki marramizga Akbar polvon, Zomin bo'yicha kamzodlari bilan tashladi. Bo'lsa yuqori marramizga Bekzod polvon, Jizzax kentdagi Hoji akamizni biroz davlatlar bilan tashladi. Hali harakat qilamiz. Yangi taka bilan 5-marra chopilyapti. Yangi taka bilan 5-marra harakat qilamiz polvonlar. Bugungi to'yimizga solim berganlarni barchasini o'qib eshittiramiz. Mazur akamizdan 2 million so'm solim kelgan, Boynazar akamizdan 500 ming so'm solim kelgan, Erkin akamizdan Ko'charboydan 1 million so'm solim kelgan, Bekmurod hojibamizdan 1 million so'm, Erkin akamizdan Avazdan 1 million so'm, Anarboy akamizdan Ortiqboyevdan 2 million so'm, Shahzod qo'shnilaridan 1 million so'm, Ibodulla akamizdan 500 ming so'm, Sherali akamizdan 1 million so'm, Fayzulla akamizdan 100 dollar, Nabi akamizdan 1 million so'm, G'ulom akamizdan Maltabdan 100 dollar, Bobur To'lqin Farid Belaschilardan 1 million so'm, Asliddin akamizdan gilam, pastki marramizga Jasur polvonda ketdi, Urgutdan Zayn akamizni Qirol nomlati bilan Sherzoy polvonni jiyani Karis Quduq, Jasur polvonda ketdi, takabasga qarab tashladi. Yusuf akamizdan 16-razdezdan Jizzax Mamajon qassobdan Maradona nomlati bilan Dadajon polvonda taka. Ana mahkam bo'ling, mahkam bo'ling Dadajon polvon, mahkam bo'ling. Halollang. Ana omadingizni sinab ko'raverasiz. Lataturon, chek, sharikchadan solim bo'laverasiz. Ana keldi. Taka yerda. Haydar aka qilcha bo'rasizlar. Bobur akamizdan bir toy, Ziyodulla akamizdan bir toy, Inom akamiz Hikmatning bo'jasidan bir toy, Rahmatning jo'ralaridan bir toy yuqorigacha bo'rasizlar. Yuqorigacha bo'rasizlar. Afsaid aka Karim jazalardan bir toy solim kelgan. Farqat tog'asidan bir tona, Jahongir akasidan bir tona solim kelgan. Barcha salom berganlar niyatlari kelsin. Qani Shertoy polvon mahkam bo'ling. Shertoy polvonda aka. Hozir ozdirma. Urgutdan Zayndir aka Ahrorov, Ayni Shipirda Ayimji nomlati bilan Shertoy polvonda aka mahkam bo'ling. Qani halollang, halollang Shertoy polvon, halollang. Mahkam, mahkam, mahkam bo'ling, mahkam bo'ling. Pastga tog'a, pastga jiyan, yuqoriga tog'a. Qani Shertoy. Qani mahkam, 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 mahkam bo'ling, mahkam bo'ling. Omadini bersin. Urgut Zaynir aka Ahrorovni Ayimji Mercedesi bilan yuqori marramizga Shertoy polvon, pastki marramizga Alirol Karis Quduq, Jasur polvon mashhur polvonimiz. Yana Eldarjonni Zaynir aka Ahrorovni borishni ham, qaytishni ham otlari tashladi. Biri Qirol, biri Ayimji. Yuqoriga tog'a, pastga jiyan, Shertoy polvon, Jasur polvonlar omadini bersin. Ana omadingizni sinab ko'rasiz. Mashhur polvonimiz Alirol, Shertoy polvonni jiyani, shogirdlari Jasur polvon, Samarqand Urgut, Zaynir aka Ahrorov, Zayni Shipirdi mashhur Qirol nomlati bilan. Gilam 200 ming so'mga tashladi, omadini bersin pastki marramizga. Gilamni yana olasiz. Ana harakat qilinglar polvonlar. Shertoy polvon yuqori marramizga chempion polvonimiz Samarqand Urgut Zayndir aka Ahrorovni AMG Mercedes'i bilan tashladi. Ana ko'ramiz. Pastni ham, yuqorini ham tashladi. Eldarjon do'stlari. Zayndir aka Ahrorov. Gilam 200 ming so'm. Borishi ham, qaytishi ham gilam 200 ming so'mdan. Mashhur polvonimiz Shertoy polvon yuqori marramizga, Jasur polvon pastki marramizga. Qani harakat qilinglar polvonlar. Pastga ham, yuqoriga ham birdan chaparozda polvonlar ko'pkarimiz davom etyapti. Pastki marraga ham, yuqori marra ham tugadimi bular? Qo'shanlar tugadimi? Ana shunday ham o'qib qo'y oxirigacha. Pastga ham, yuqoriga ham birdan chaparozda yuqori marramizga yaxshi niyat arafasida turgan Zayn akamiz otlari pastki marraga ham, yuqori marraga ham tashlatadilar. Pastki marraga ham, yuqori marraga ham, pastki marramizga Jasur polvon, yuqoriga Shertoy polvon. Xudo xolasa 20 kuni Samarqand Urgutda Poshvon maydonida Zayn aka Shepirning katta chempionat ko'pkarisiga barcha yurtdoshlarimizni taklif qilamiz. 18 kuni azizlar, mana Jomboyda yana bir katta to'y. Aziz do'stlar, Uloq ko'pkari federatsiyasining katta ko'pkarisi bo'ladi xudo xolasa. 18 kuni. To'y ustiga to'ylar, yaxshi kunlar ko'p bo'lsin. 27 kuni G'allaloldi Solinda aziz do'stlar yana bir katta to'y. Yana bir katta to'y G'allaloldi Solinda 28 kuni aziz do'stlar Urgut Vag'ashtida yana bir katta to'y. To'y ustiga to'ylar bugun. Bugun G'allalolning Navruzida ana Karamovlar ko'pkarisi. Xolmurod otamizning farzandlarining ko'pkarisi davom etyapti. Ana harakat qiling polvon. Muhiddin akamizdan jiyanlardan 100 dollar solim kelgan. Tolib jiyanlardan 1 million so'm, Zayniddin jiyanlardan 1 million so'm, Sherali jiyanlardan O'ymovutdan 50 dollar, Tallayr akamizdan Surxondaryodan 100 dollar, Ziyodulla hoji akamizdan 100 dollar, Islom akalardan, Islom amakisidan 400 ming so'm, Asliddin aka Begmatovdan ekspertdan 500 ming so'm, Samarqand Urgut Murodjon aka Fayziyevdan 500 ming so'm, G'aybulla jiyanlardan 500 ming so'm, Javlon akadan Talvoy Javlon akasidan 100 dollar, Fazliddin jo'rasidan Ko'taldan 100 ming so'm solim keldi. Barcha solim berganlar niyatlari kelsin. Qani Muhriddin polvon harakat qiling. Pastki marramizga Muhriddin polvonda bordi taka, Makkam bordi taka. Ko'pkarimizning 6-marra solimlari. Hozir oldingi marralarimizga Samarqand Urgut Zayniddin aka Ahrorov to'plari, yuqori marraga AMG, pastki marraga Qirol. Solimlar gilam 200 ming so'mdan, pastdan yuqori ham. Bu omadga qarab 6-marramiz. Pastki marramizga aziz do'stlar mashhur polvonlarimizdan Muhriddin polvon aziz do'stlar Zomin Dilmurod polvon Zoirovning aziz do'stlar mashhur 25 bilan keldi. Dilmurod polvon Zoirovning aziz do'stlar Zomin Oqtosh bosh duonbekli Dilmurod polvon Zoirovning 25ida mashhur 25 bilan. Tona 200 ming so'mga tashladi. Tona 200 ming so'm. Omon bo'lsin. Husni polvonning o'g'li, Husni polvon o'g'li, Muhiddin polvon. Omon bo'lsin. Tona 200 ming so'mga Zomin. Dilmurod polvonning 25 mashhur. Aziz do'stlar, mana faxriy polvonlarimizga, mehmonlarimizga, ulug' insonlarga aziz do'stlar, mana to'yxonadan solim ajratilgan, kelib solimlarni olib ketaverasizlar. Chatoqdan kelib. Uzoq polvon, Xo'jamurod polvon, Qudrat polvon, Isrofil polvon, Xollayor aka, Surxondaryo, Ziyodulla aka, Hoji bobomiz Surxondaryo. Kelib solimlaringizni olib ketasizlar. Sultonxon Eshon bobom shu yerda bo'lsa, Sultonxon Eshon bobom ham kelsinlar. Zomin Sultonxon Eshon bobomiz. Xo'jamurod polvon, Qudrat polvon, Isrofil polvon, Surxondaryolik ikki mehmonimiz. Xolliyor akamiz, Ziyodulla hoji akamiz, Sultonxon Eshon bobom Zomin. Qani kelinglar, mana chatoqqa kelib solimlarni olib ketaverasizlar. Qani keldi. Pastki marra qani keldi yuqori marramizga shiddat bilan qani polvon mahkam bo'lasiz, mahkam, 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 mahkam oxirigacha. Orif polvon, Mashhur polvonimiz Sho'shbuloqning polvoni. Orif polvon keldi do'stlar, Orif polvon. Hayırlı Kavkazı, hayırlı hoca kamzodlari bilan. Orif polvon, mashhur polvonimiz. Xayrullo Kavkaz, Xayrullo hoji kamzod bilan keldi aziz yuqori marramizga. Ana baxtingni ochasanmi, taxtingdan? Qani getraga tashlagan polvonga nima chiqar ekan? Ko'raveramiz. Gilam 200 ming so'm, omon bo'lsin. Gilam 200 ming so'm. Hoji akamga borasan. Katta gilam olasizlar, ey. Mana lotaga shkola endi qilar. Katta gilam. Hamma bitta inobat qilarga katta. Xayrullo hoji akamizni otlari bilan yuqori marramizga Toshbuloqli polvon tashladi. Mashhur burnoshlar do'stlar, Xayrullo hoji akamni burnosh nomzodlari bilan. Beringlar sizlar buni polvon, ber hozir ber. Bundan oldingi marralarimizga Samarqand Urgut Zaynur aka Ahrorovni IMG nomloti bilan yuqori marramizga Shertoy polvon, pastki marramizga Jasur polvon borishdi, qaytishdi bir marrani urdi, omadini bersin. Birinchi marramizga ham tashlagandi Joniqul polvon. Yuqori marramizga to 200 ming so'mga Zaynur aka Ahrorovni Tayson nomloti bilan Qirol IMG nomzodlari bilan yashiniyat arabasida turgan Zayn akam zotlari bilan bir varakaga tog'a jiyanlar tashladi. Omadini bersin, Xudo xolasa 20-kuni Pochvonga o'tamiz. Hoji Murod aka, duo qilasiz. Ilohim hamma polvonlar bilan sizni yo'lingiz bersin. To'ybolar ham katta polvon yigitlar bo'lsin, omon. Ana, bering Hoji Murod polvon solimini beringlar. Yettinchi marramiz davom etyapti. 7-marra polvonlar, 7-marramiz davom etyapti. Qani polvonlar harakatdamiz. Sodiq qo'shnisidan 100 ming solim keldi. Solim berganlar niyatlariga yetsin. Ko'klarimiz davom etyapti. Qani hammani to'ylarga, yaxshi kunlarga yetkazsin. Bu niyat qilingan mana shu quvonchli kun aka-ukalar, mana Xolmurod otamiz tarbiyasini olgan aka-uka boshi biriksa, oshi biriksa, yelkama-yelka tursa fayz bo'ladi, baraka bo'ladi. Hamma narsa mana shu inoqliklar, ittifoqlikda aziz do'stlar. Mana bugun mana shunday Xolmurod otamizning tarbiyasini olgan o'tganlardan Alloh rahmatiga olsin. Mana Abdullajon, Hamdullajon, Rahmatullajon, Hikmatullajon bugun niyat qilib yerga osh berib, ko'pkari beramiz degan niyatga yetishgan kunda Solimda Rustam Jumanovdan do'stlar 1 million solim keldi. 1 million so'm omadini bersin. Sog' bo'lsin, salomat bo'lsin Rustam do'stimizdan aziz do'stlar. Qani keldi yuqori marramizga. 7-marramiz yuqorisiga kelyapti shiddat bilan polvonlarimiz. Qani polvonlar mahkam bo'lasiz, mahkam, tuya, toy, tona yuqoriga chopaverasiz. Yana 200 ming so'mga chopaverasiz polvonlar. Yaxshi niyat bilan chopavering. Ana polvonlar harakat qilamiz. 7-marramiz. Marraga yaqin joyda chopilyapti. Marraga yaqin siz polvon harakat qiling. Harakat qiling. Tuya, toy, tola, gilam 200. Qani chopilyapti yuqori marramizga. Ana Alisher polvon mahkam bo'lasiz. Kecha oxirida tashlagan polvonmiz. Naqlashlik Alisher polvon. Qani Jonboyni oxirga tashlagan polvon mahkam bo'ling. Qani mahkam, mahkam Alisher polvon mahkam bo'lasiz oxirgacha mahkam. Qani tushgandan keyin takallamashtiramiz. Mahkam Alisher mahkam bo'lasiz, mahkam, mahkam, mahkam. Davom beringlar. Sizning Allomurodni Maksimlar Alisher polvon, Abduvali polvon o'g'li, mashhur polvonimiz. Pastki marramizga do'stlar, Bo'ston, Baxmal, Feruzbek Ibragim degan do'stlar, Feruzjon nevaramizning mashhur baroni bilan mashhur polvon Shertoy polvon keldi do'stlar, Shertoy polvon yana kelib pastki marramizga tashlab. Bo'ston, Feruzbek nevaramizning. Tola 200 ming so'm. Tola Shertoy polvon. Tola 200 ming so'm. Feruzbek Xolqulovning, aziz do'stlar, mashhur polvoni bilan Shertoy polvon tola 200 ming so'mga tashladi. Alisher polvon, uni qapqalib bering nima. Bunga ham tola, omadini bersin. Tola 200 ming so'm. Alloh oldi tolasi. Navro'z qishloq. Qani? Samarqand Zayn akamizdan 1 million so'm keldi, aziz do'stlar. 1 million so'm omad bersin, omadlarni bersin. Xudo xolasa, yaxshi niyat arafasida turgan Zayn akamizdan, Zayn aka Ahrorovdan, aziz do'stlar, 1 million so'm keldi. Yangi taka bilan 8-martani boshlaymiz. Hali 8-marta yangi taka bilan hali polvonlar harakat qilsa, birdan chopamiz, birdan chopamiz. Piyodalar umuman maydonga kirmaysiz, qattiq qo'llik bilan mana ichki ishlar xodimlari talab qilyapmiz. Aziz do'stlar, mana solimlar, chaltoqlab kelingan solimlarni yana bir aytib o'tamiz. G'aybilar jiyanlardan 0,5 million so'm, Javlon ukasidan 100 ming solim keldi. Lapasizlar xonadonidan, aziz do'stlar, 5 boladan 500 ming solim keldi. Nuralidan Lapoqdan, aziz do'stlar, 200 ming solim keldi. Rustam Jumanovdan 1 million solim keldi. Dalaboyev Muhiddindan, aziz do'stlar, 50 ming solim keldi. Isfondiyor Hoji bobolardan 100 ming solim keldi. Zaynaka Urgutdan Zayn akamizdan 1 million solim keldi. Solim berganlar niyatlariga yetsin. Quvonchli kunlaringda qaytarsin, to'ylaringda qaytarsin. Gilamni bering shu yigitga. Beringlar boyagi chekdiki. Buxorodan Ilhomjon degan akamizni bir duo qilaylik. 3 ta qizlari bor ekan. Ilohi amin. Buxorodagi Ilhomjon akamga ham Xudo rizqini butun qilib, umrini uzoq qilib bir o'g'il farzandlar bersin. Buxorolarga katta to'ylarga boraylik. Amin. Allohu akbar. Niyatlar amalga oshsin. 8-marra salomlar polvonlar. Harakat qilinglar. Yuqori marramizga Abduvali polvonning o'g'li Alisher polvon mashhur polvonimiz. Allarol salomdan Nodir Qosim tuganadi. Husniddin Ollamurodovning Maximus nomloti bilan tona 200 ming so'mga tashladi. Pastki marramizga Shertoy polvon mashhur polvonimiz. Chempion polvonimiz Shertoy polvon. Feruzbek Ibragimovni Baron nomloti bilan pastki marramizga Artakjon ot egasi O'ktam akamizdan, O'ktamjon Mardonovdan 200 ming so'm solim keldi. Qani harakat qilinglar polvonlar, harakat qilinglar. Pastki marramizga bordi Murodullo polvon, adashmasak. Harakat qilinglar polvon. Mashhur polvonimiz Alisher polvon. Yuqori marramizga tona 200 ming so'mga. Pastki marramizga Feruzbek Ibragimovni Baron nomloti bilan, Jizzax Bo'stondan Feruzbek Ibragimovni Baron nomloti bilan Shertoy polvon tona 200 ming so'mga tashladi. Omadini bersin. Pastki marramizga mashhur polvonimiz Murodullo polvon, Baxmal Murodullo polvon tashladi. Pastki marramizga talon bilan kelyapti. Murodullo polvon, mashhur polvonimiz pastki marramizga tashlab keldi. Murodullo polvon Farhod aka Shoyzoq toti bilan tashladi. Farhod aka Shoyzoq toti bilan Murodullo polvon pastki marramizga Osmatdan Farhod aka Shoyzoq totlari bilan Murodullo polvon qani pastki marramizga tashlab keldi. Ko'k bo'risida Farhod akamizni ko'k bo'risi bilan Murodullo polvon qani toy! Toy 200 ming so'm. Qani toyni chekini berasiz. Toy 200 ming so'm Murodullo polvon. Farhod aka Shoyzoq toti Baxmal Osman. Ko'k bo'risida Farhod akamizni ko'k bo'risi bilan Murodullo polvon. Omadini bersin. 8-marra pastki marramizga Baxmal Farhod aka Shoyzoqovni ko'k bo'ri nomloti bilan Murodullo polvon toy 200 ming so'mga tashladi, omadini bersin. Qani harakat qilinglar polvonlar. Ko'tarildi. Ana mahkam bo'ling, mahkam bo'ling polvon. G'allarov Tozaruxni polvoni, Alloberdi polvon aka. Mahkam bo'ling polvon. Telefon jibir AS telefoni yo'qolgan ekan, topganlar olib kelsin, suyunchisi bor. Chordoq olib kelasizlar. Ana harakat qiling, harakat qiling polvon. Harakat qiling polvon. 8 marramiz yuqorisida chopilyapti aziz do'stlar. Pastki marramizga Murodullo polvon O'smondan Falqat Shayzoqning Ko'kbo'ri nomzodlari bilan tashladi. Mana sharikda toy 200 ming so'm chiqdi. Toy 200 ming so'm chopaverasiz. Tuya toy. Gilam 200 ming so'mga qani polvon harakat qilaverasiz. Yuqori marramizga shiddat bilan kelyapti polvonlarimiz. Ana yuqori marramizga mahkam, mahkam, mahkam. Mahkam halollaysiz, davom etinglar. Aysil polvon, Payardi polvon, Samarqand Payardi polvoni Taysin polvon. Urgutdan Murodjon Fayziyevning mashhur polvoni bilan, Urgutdan Murodjon Fayziyevning mashhur polvoni bilan tashladi. Tona 200 ming so'm omadini bersin. Tona 200 ming so'mga Murodjon Fayziyevning mashhur kun ko'pkari qilib bergan qadrdonlarimizning oti bilan tashladi. Elbekjon Mardonni duo qilamiz. Qani azizlar. Qani bir duo qilaylik. Elbekjonni bir duo qilamiz. Elbekjon Mardonni ilohim Alloh taolo umrini uzoq, rizqini butun qilib, o'g'il farzandlar bersin, mana otalari, akalari bosh bo'lib, katta ko'pkarlar qilib berishni nasib ro'za aylasin. Amin. Allohu akbar. Alloh niyatlarga yetsin. Ana polvonlar harakat qilamiz. 9-marra chopilyapti. Borasiz, qaytasiz, tuya toy tonagina 200. Xohlaganni olasiz. Ana peshonangizdagini olasiz. Ana omadingizni sinab ko'rasiz. Har tomonlama. Harakat qilavering. Pastki marra, yuqori marra yo'q bu yerda. Solim birday. Pastga chapasiz, yuqoriga chapasiz, xolos. Tuya ham pastki marraga ham chiqaveradi, yuqori marraga ham chiqadi. Toy ham, tona ham. Maqsad birday chopsin polvonlarimiz. Elmurod tog'asidan 100 ming so'm keldi. Rahmat Tilloning kursdosh do'stlaridan 500 ming so'm keldi. Faxriddin Eshmurodovdan aziz do'stlar, Moltobdan 200 ming so'm keldi. So'm berganlar niyatlari kelsin. Ko'plarimiz davom etyapti. So'm berganlar niyatlari kelsin, 11 oyga to'ylarni yaxshi kunlarda qaytarsin. Toza urug'dan aziz do'stlar, Shomirzodan 100 ming so'm keldi. O'ktam akamizdan aziz do'stlar, O'ktam akadan 200 ming so'm keldi. Bagarindan aziz do'stlar 500 ming so'm keldi. Biz polvon Erkin polvon yana kelyapti aziz do'stlar. 62 Qo'ng'irboy Tursunqul polvon oti bilan, Tarlonda mashhur tarloni bilan. Qani Erkin polvon, qani kimga nima nasib qilar ekan? Nimani olsa oladi? Qani? Qani? Qani nimani olsa oladi? 62 Qo'ng'irboy Tursunqul polvon oti bilan Erkin polvon. Erkin polvon. Toy! Toy 200 ming so'm. Omadini bersin. Tursunqul polvon oti bilan 62 Qo'ng'irboy xalos. Erkin polvon, toy. Toy 200 ming so'm. Berdik. Pulni ichida. Omadini bersin. Erkin polvon ikkinchi marta tashlayapti, tarqama ketin. Omadini bersin. Erkin polvon. Mana oldingi marramizga, yuqori marramizga Samarqand Tayson polvon mashhur polvonimiz. Samarqand Urgutdan Murodjon aka Fayziyevni. Taka ko'tarildi. Samarqand Mitan Pardaboy bobomizda Karabul nomloti bilan. Ana taka kelyapti, mahkam bo'ling. Karra bo'ldi. Mahkam, mahkam, mahkam bo'ling polvon, mahkam bo'ling Shadob polvon. Pastki Arsonqul polvonni tarloni bilan. Qani Alisher polvon, mahkam bo'ling. Alisher yetaklab kelayotgan. Qani mahkam, mahkam, mahkam bo'ling. Mahkam bo'ling polvon, mahkam bo'ling, mahkam bo'ling. Qani halollang, halollang, halollang polvon, halollang, mahkam bo'ling. Allarol, toza urug', Allaberdi polvon mashhur polvonimiz. Keldiyor Amerikan oti bilan tashladi. Allaberdi polvon, G'allarol toza urug'ni polvoni. Allaberdi polvon mashhur polvonimiz. Ana, harakat qilinglar polvonlar. Ikkinchi marta tashlayapti. Allaberdi polvon omadini bersin. Alloh toza urug' polvoni qani. Qani, qani, toy! Toy 200 ming so'm Allaberdi polvon. Omadini bersin. Toy! Toy 200 ming so'm Allaberdi polvon. Keldiyor Amerika oti bilan tashladi. Keldiyor Amerika oti bilan. Omadini bersin. Allaberdi polvon. Toy 200 ming so'mga. 9 marta chopiladi, 9 marta. 10 marta chopilar ekan, 9 martamizga Keldiyor Amerikan otlar bilan Allaberdi polvon toy 200 ming so'mga tashladi. 10 martaga chopamiz. 10 marta. Qani polvonlar, ko'pkarimiz avjida. Tuya toy, sola, gilam 200 ming so'm. Ana polvonlar birday chopasiz, birday chopasiz, birday solim. Mana ikkita toyimiz arqadan ketib chiqdi aziz do'stlar. Tursunqul polvonni otiga mana Qani Umid polvon yuqori marramizga qarab harakat qilyapti. Umid polvon mahkam bo'lasiz. Bekzod polvon pastki marramizga. Bekzod polvon tashlab kelyapti. Do'stlikdan Samad Hojibobomizning Bo'ron nomli oti bilan Bekzod polvon mashhur Bo'ronda Samad Hojibobomizning Bo'roni bilan pastki marramizga. Qani, qani, qani mahkam. Qani, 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 qani. Toy! Va Erkin polvon yetib keldi. Omon bo'lsin Bekzod polvon toy 200 ming so'mga tashladi. Toy 200 ming so'm qizlarni Aliqul akamizni gigant nomzodlari bilan Erkin polvon, qani Erkin polvon, Jobosh Umid aka, Umid aka, Erkin sherga. Umid mashhur polvonimiz, Umid polvon. Umid polvon. Toy, toy 200 ming so'm. Omadini bersin, bu ham toy. Bekzod ham toy. Umid polvon ham toy 200 ming so'mga tashladi, omadlarini bersin. Ana tola toylarimiz ko'p. Omadlarni bersin, omadlarni bersin polvonlarimizni. Lat o'ynatish kerak ekan-ku. Ana polvonlar harakat qilinglar, harakat qilinglar. Baxtingdan ochaymi, taxtingdan ochaymi kelaversan, to'rva xaltam bor. Mana haqiqiy mo'ltani bo'ldik endi. Ana keldi, keldi. Qantakan almashtirib olsa yigitlar. Ana yuqori marramizga shiddat bilan kelyapti polvonlarimiz. Mahkam, Botir polvon. Muhiddinmi? Botirga o'xshaydi tepadan. Muhriddin polvon, qani mahkam. Muhriddin polvon chopmaysiz, takan almashtirib. Muhriddin polvon omon bo'lsa ikkinchi marta tashlayapti. Muhriddin polvon, mashhur polvonimiz. Kuyovboshi O'rolboyni mashhur tasvirlanasi bilan, tasvirlanasi bilan, ana O'rolboyni tasvirlanasi bilan, qani O'rolboyni mashhur tasvirlanasi bilan Muhriddin polvon, qani, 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 qani nima ekan? Tola, tola 200 ming so'm. Tola 200 ming so'm. Kuyovboshi O'rolboyni mashhur tasvirlanasi bilan. Takan almashtirib olamiz. Kuyovboshi O'rolboyni mashhur tasvirlanasi bilan aziz do'stlar. Muhiddin polvon tola 200 ming so'mga tashladi. Yo'q, yo'q, yo'q. Oldingi marramizga, aziz do'stlar, Do'stlikdan Samad Hoji akamizni mashhur bo'roni bilan Bekzod polvon to 200 ming so'mga tashladi, to 200 ming so'm. Ana polvonlar omadlarni bersin. Mana Joboshlik Umid polvon ham, aziz do'stlar, to 200 ming so'mga tashladi. Hozir Muhiddin polvon kuyovboshi O'rolboyni boshqa Dazmidan Usmon tona 200 ming so'mga tashladi. Yangi taka bilan chopamiz. Taka tushsin yerga. Yerga taka tushsin, bo'lmasa qaltani ochmaymiz. Ana polvonlar. Qizil kartochka senga, polvon. Tashla takani o'sha yerga. Berilmaydi kim bo'lsa ham, yo'q. Berilmaydi kim bo'lsa ham pastki marraga. Bo'ldi, qaysi kelsa ham xaltani ochmaymiz, bo'ldi. Borib kelaversin. Shahzod polvon kelyapti, Jonboy Qorabshining polvoni. Baxmaldan Bozorboy polvonni Oskari bilan, azizlar. Baxmaldan Bozorboy polvonni Oskari bilan. Qani qani. Shahzod polvon, mashhur polvonmiz. Amak. Qani ko'raveramiz. Qani. Nima bo'lsa ko'ramiz. Baxtingdanmi, taxtingdanmi? Gilam 200 ming so'm omon bo'lsa, balki uylanaman deganga gilam chiqdi. Kelin kelmagan gilam kerak. Omon bo'lsin, sog' bo'lsin. Gilam 200 ming so'm Shahzod polvon. Shahzod polvon. Qayerda biladi kim? Ana keldi yuqori marramizga, aziz do'stlar, yuqori marramizga keldi shiddat bilan. Bektoy polvon oti bilan tashladi. Bobomurod polvon. Gulshanbardi polvoni, Bobomurod polvon, Bektoy polvonni yangi oti bilan tashladi, omadini bersin. Bobomurod polvon, Gulshanbardi polvoni. Bobomurod polvon. Bering. O'ziga bering. Bittani olib berib bu yoqqa keyin. Bobomurod polvon, Shertoy polvonni akalari Bektoy polvonni yangi oti bilan tashladi, omadini bersin. Bektoy polvon aylantirib jo'natdi. Qani. Gilam 200 ming so'mga tashladi Bobomurod polvon. Bobo polvon mashhur polvonimiz, Bektoy polvonni oti bilan. Gilamni chekin o'ynab. Gilamni katta gilam berasizlar, ey. Navbatdagi solimga chopamiz, polvonlar, borasiz, qaytasiz. Qurni Alloh bilan tashladi. Gilam 200 ming so'mga. Chek olib kelsa, bergan yerim qolmadi. Chek olib kelsa beramiz. Yetmagan bo'lsa qarab turing, nazorat kuchaytiringlar. Polvonga bermay, bizni qo'limizda-ku, xaltaga keladi-ku. Ana Bekzod polvon. Ana Oybek hoji akamizda qora bayroq bilan qara. Bekzod polvon yuqori marramizga qarab kelyapti. Yana Jizzax Ingliz Oybek hoji akam o'g'illari Bekzod polvon mashhur polvonimiz. Mashhur Bekzod polvon, qara mahkam. Oybek hoji akamizni mashhur qora bayroq bilan. Dadalarining qora bayroq bilan keldi, aziz do'stlar. Qora bayroqda mashhur qora bayroq bilan. Qani. Bekzodjon, harakatingizni qiling. Omadingizni bersin, omadini bersin. Bekzod polvon. Bekzod polvon. Tuya! Mol tuya! Erkak tuya! Navro'z qishloq tuyasi, qani. Tuya! Omadini bersin. Tuya! 200 Usmondan Allamurod raisning mashhur parvozi bilan, Allamurod akamizning mashhur parvozi bilan keldi. Diyor polvon, mashhur Diyor polvon, aziz do'stlar, Allamurod toy, varis katta, toy, omadini bersin. Allamurod raisning parvozida Diyor polvon toyga tashadi. Bekzod polvon dadalarni Qoraboy bilan tuyaga tashadi. Qara karamanlar ko'klarga davom etyapti. Erkin polvon kelyapti. Takani almashtiramiz kelgandan keyin. Erkin polvon. To'sonqul polvonni. To'sonqul polvonni oti bilan tashladi mashhur polvonimiz. Erkin polvon. Qani Erkin polvon? Obir. Mashhur polvonimiz Erkin polvon. Pastki marramizga tuya! Tuyaga tashladi, tuya 200 ming so'm. Mana tuyani cheki Tursunqul polvon oti bilan tuya 200 ming so'mga. Tabrik, boya tanaga tashladi, endi tuyaga tashlayapti. Omadini bersin. Ko'pkarim lojim. Xaltada bor-da, bor-da xaltada. Ya, chiqadi bor narsa yuqoriga. Ikkinchi tuya. Omadini bersin. Qani, keldi yuqori marramizga ham. Qani kelganlarga takalmashtiramiz. Qani keldi yuqori marramizga. Qani Toyir polvon Makka. Toyir polvon. Takan almashtiramiz. Tuya 200 ming so'mga Erkin polvon, Tursunqul polvonni tarloni bilan tashladi. Qani yuqori marramizga. Toyir polvon, mashhur polvonimiz, Toyir polvon. Safar Murodli polvoni. Farg'ona Eshonbobomizni grafni avlodi bilan yuqori marramizga Toyir polvon keldi. Gilam 200 ming so'mga Farg'ona Eshonbobomizni grafi bilan. Farg'ona Eshonbobomizni Toyir polvon gilam 200 ming so'mga tashladi. Farg'ona Eshonbobomiz otlarida. Qo'ytosh Rabotdan Faxriddin Eshonbobomiz otlari bilan. Gepardida Toyir polvon. Qani yangi takada chopamiz. Yangi takada. Hayır. Hayır polvon azizlar. Hayır polvon azizlar. Rabotdan Farg'ona Eshonbobomizning otlari bilan tashladi. Pastki marramizga Erkin polvon tashladi. Qani yangi taka bilan 14-marra chopilyapti. 14-marra. Hop, hammasini o'qiymiz, hammasini o'qiymiz. Orol jo'rasidan bir tuya salom keldi. Arzuqul akamizdan bir tuya, Hakim akamizdan Jezalardan salomdan qo'sh tuya, ikkita tuya kelgan. Ey, bekor bo'ladi. Qarang, yuqoridan kelyapti. Bekor bo'ladi polvon, bekor bo'ladi, maydonga tushing. Maydonga piyoda tushar bo'lasiz. Piyoda, piyoda, piyoda. Piyoda tushmanglar, maydondan chiqmasin otlarimiz. Piyodalar, sizlar ozgina chekinasizlar tashqariga. Jumaboy akamiz xudolardan bir tona 300 ming solim kelgan. Sohib tuyalardan Samarqanddan bir tona, Mardon akamizdan bir tona, Rustam akamizdan bir tona, Baxtiyor akamizdan 16-raziyasidan bir tona, Sabir akamizdan 16-raziyasidan bir tona solim kelgan pastki marramizga. Guliston Oq maktab Dilmurod polvon mashhur polvonimiz. Beruniy Dilmurod polvon. Beruniyning polvoni Dilmurod polvon mashhur polvonimiz. Pastki marramizga otni aytib yuboring polvon. 19 Sovxozdan Abjal Hojibamizni Tayson nomloti bilan mashhur Guliston Mirzobod Beruniy polvon Dilmurod polvon Oqmirzo polvonning nevarasi keldi mashhur polvonimiz. Gilam 200 ming so'mga, gilam 200 ming so'mga. Abdujalil Hojibomizning Taysoni bilan tashladi. Abdujalil Hojibomizning Taysoni bilan gilam 200 ming so'mga. Botirxon Eshonbobomizdan salom keldi aziz do'stlar, katta rahmat. Botirxon Eshonbobomizdan 100 ming solim keldi. Aylantirib tashlang. Aylantiring uzoqlardan, aylantiring, aylantiring yuqori marramizga, aylantiring. Uzoqlardan aylantiring, polvonlar 200 metr radiusda aylantiring. 200 metr radiusda aylantirasiz yuqori marramizga. Yuqori marramizga aylantirasiz. Omon bo'lsin. Tortishmalar, tushgan yo'q. Tushsa qanaqa qilib? Palvonlar, pastga olib keting, aylantiring deyapmiz. Aylantiring bo'lsa, pastga olib ketasiz, soz bo'lsin. Ko'rsatib. 200 metr radiusda aylantirasizlar. Yuqoriga to'g'rini to'g'ri chatmaysan. Olasan, olib chiqib ketib aylantiraversan. Bundan oldingi marralarimizga Allaberdi polvon, G'allarol tozaliqli polvon Allaberdi polvon Keldiyor Amerikani oti bilan tashladi. Toy 200 ming so'mga. Keldiyor Amerikani oti bilan toyga tashladi Allaberdi polvon. Mashhur polvonimiz. Olib ketasan. Duronbegi 200 metr radiusda aylantirsin. To'g'ridan to'g'ri tashlatmang. Kim bo'lsa ham. Dronda ham ko'rib turamiz mana. Harakat qiling. Siz nazorat qiling Duronbegi. Rajab Amerikadan 100 ming so'm salom keldi. До свидания, Oralboy, до свидания. 100 ming so'm salom keldi. Erkin polvon bundan oldingi marralarimizda tashlagandi Oralboyni. До свидания nomlati bilan olib keting. Qani Aliqul polvon mahkam bo'ling. 100 metr radiusda aylantirasiz. 100 metr radiusda. 100 metr radiusda aylantirasizlar. Olib ketasiz. Qani harakat qiling. Olib ketasiz. Kamida 100 metr aylantirsin. To'g'ri tashlamaysiz. Olib keting. Olib ketasiz. Olib ketasiz, olib ketasiz, olib keting uzoqroq, uzoq olib keting. Orif polvon olib keting uzoqroq. Orolboyda tasvir bilan Muhiddin polvon aziz do'stlar, to'la 200 ming so'mni oldiga marramizga tashladi. Ana omadini bersin, qani keldi, qani yuqori marramizga, qani aylantirib. Ana Sartepani polvonlar Makka. Ana Duonbegi. Halolmi? Halol. Ana Shaburazda yana. Shaburazda polvonlar, shabozlar 15-marra. 15-marraga chopamiz.